Voy kelin, nima qilyapsiz? Shuncha yo'g'on solasizmi? Kelin, mana xonavayron qilasiz unda. Ana yog', ana ложка, bir ложка yog' soling, 4 dona go'sht soling, 4 dona brinj soling, yarimtagina sabzi soling. Shu bilan osh qiling. Hammaga Oyijon, shunaqa bo'lib pishadimi? Voy, nima qilyapsiz, kelin? Shunchayam cho'lalam, kelin poshsho. Ana buncha buncha damlaysiz, mang. Bu yerda bizani siz unaqa xonavayron qilasiz-ku. Choy shunaqa bo'ladimi? Buncha bilan choy tana bo'lmaydi. Oyijon, oyijon, uyimizga shakar qolmabdi. Shakar olib kelaylik. Mana shakar ichim kelyapti. Shakar ichgisi kelyaptimi? Onangizni uyiga borasizda, shakar ichasiz. Pul yo'q, pul. Oyijon, pul bering мороженое ga. Bibijonim, o'g'lim, mana qancha kerak? Ayt, qancha? Bir gala мороженое olgin. Qara, мороженое ga pul beraman. Qaytishingga Coca-Colami, Fantami nima ichsang ichib, mazza qilib aylanib kelgacha. Hozir pul beraman senga. Yur, o'g'lim, ayt. Boring, oshxona ishlaringizni qiling, tez bo'ling. Bermang, mening ham uvolim bor.